что молчишь? Семья узбеков погибла. Ну, помнишь? Rossiyadagi o'zbekistonlik mehnat muhojirlari haqida film va yoki rus mardikorining taqdiri. Rejissyorning birinchi filmi bir yo'la ikki sovringa munosib deb topildi. BBC o'zbek xizmati mazkur kinofestivalda ishtirok etayotgan asli o'zbekistonlik rejissyorning Yulduzlar filmi namoyishida bo'ldi. Hozirgina asli o'zbekistonlik rejissyor Aleksandr Novik-Yanginovning mehnat muhojirlari haqidagi filmi taqdimoti bo'lib o'tdi. Film juda ham qiziqarli o'tdi. 98 daqiqa, 1 soatdan oshiqroq vaqt mobaynida tragikomediya janrida ham kuldiradi, ham yig'latadi, ham o'yga toldiradi. Ta'sirchang film. Inson huquqlari haqidagi filmlar xalqaro kinofestivali 23 yildan buyon o'tkazib kelinadi. Stalker bu yo'nalishda film yaratgan kinematograflarni taqdirlovchi tanlov bo'lib, uni Rossiya kinorejissyorlari gildiyasi ta'sis etgan. 6 kun davom etgan festival doirasida 67 ta film namoyish qilindi. Yulduzlar filmi Stalker debyuti sovrinini qo'lga kiritdi hamda Oxfam gumanitar xalqaro tashkilotining migrantlar, qochqinlar va boshpana izlovchi shaxslar huquqini himoya qilish bo'yicha eng yaxshi film deb topildi. Конечно, я родился, вырос в Узбекистане и приехал сюда, чтобы, ну, чтобы учиться. И со всеми этими проблемами я сам сталкивался. У меня был узбекский паспорт. Мне наверняка повезло гораздо больше, чем нашему герою, потому что я приехал учиться, и у меня был студенческий, и ну, все гораздо проще было. И общага мне институт предоставил. Так что мне было очень легко. Mazkur film inson haqida, insonning qadr-qimmatlari, muhojirlikning og'ir qismati, sinovlari, achchiq hayoti haqida. Yulduzlar filmining bosh qahramoni o'zbekistonlik o'qituvchi. U maktabda rus tili va adabiyoti fanidan dars bergan. Ammo og'ir kasal qizini davolatish uchun ishlab pul topish maqsadida noilojlikdan Rossiyaga keladi. Bola, tanishinglar, bu Gagarin endi biz bilan yashaydi. Bir qarashda oddiy mehnat muhojirlari taqdiri kabi. Ammo bir istisno bor. O'zbekistonlik muhojirning millati rus. Uning Rossiyada ishlashi uchun til borasida muammosi bo'lmasa-da, musofirlikdagi hayotning turli sinovlariga duch keladi. Hattoki bosh qahramon Yuriyning oldida tanlov turadi. Katta pul evaziga qotillikka qo'l urib, qizining hayotini saqlash yoki vijdonli chin insonligicha ishsiz pulsiz qolish. U qaysi yo'lni tanlaydi? Filmning ko'zga tashlangan kamchiligi aktyorlar ijrosida. O'zbeklar rollarini turli millat vakillari o'ynaganligi sababli o'zbek tilidagi muloqotlar buzilgan talaffuzda yangraydi. Salom, daroga, zaqadi. Alaykum salom. Vassallar. Qanaqa Gagarin? Xabarim yo'q-ku. Hajja. Bu adam manga poyezda yordam berdi. Bollar ya yo on demiş dişmiydi. Doğru, doğru. Doğru. Bu adam uchun ma boshim deyga ma. Bu holni rejissyor shunday izohladi. Ну, вы же понимаете, что очень сложно разговаривать на совершенно незнакомом языке, который вообще никогда, ну, ты никогда его не использовал. Это очень сложно. У нас была большая проблема, к сожалению. Я надеялся, что это не так будет, но оказалось, что здесь, в Москве, очень сложно найти узбекских актеров. Очень сложно. Мы очень много искали, но было очень сложно найти. Hozircha muhojirlar taqdirlarini aks ettiruvchi filmlar sanoqli, ammo barchasi tomoshabinlar e'tiborini torta olgan. Doshik Radmaya! Etga! Живой! Живой! Я скоро вернусь! Я вернусь! Ждите меня!